Assalomu alaykum. Balon bormikan, balon? Bor aka, qanday balon kerak? Nexia Legenda bor-ku, o'shanga. Ha, mana yerda bor. Menga masofa balon kerakda. Qaysi biri bu masofa baloni? Bu yerda mana. Qaysi yerda? Ko'rsatingizlar menga. Qaysi biri, aka? Mana umi? Ha, shu. Mana shu balonni menga bering, aka. Aka, mana shuni Instagramda ko'rib keldimda. Hozir 1 so'm pulim yo'q. Muddati to'lovga ham berasizlarmi? Lekin aldash gunoh, xalqni aldamangizlar. Aka, beramiz. Hozir registratsiya qilib olaylik, aka. Ha, bunday. Ha. Bunday. Ha, mana bunday. Yo'q, bunday. Yo'q, endi bunday. Aka, men maktabni bitirganim ancha bo'lgan. Men vinetka rasm o'chgan kelganim yo'q bu yoqqa. Balon Bo'ldi, aka. Shapkani olib qo'y. Ha, mana shunday qilib. Ha? Qo'yingizlar, aka, menga balonlar kerak emas. Ketdim, men. O'zi balon olgani kelganman. Aka, to'xta, hali rasmga tushib Aka, qo'ying, men qayerga kelib qoldim o'zi? Bu rasmga tushiradigan joymi yo balon do'konmi? Qayerga kelib qoldim o'zi?